Ha, ketti, ketti, ketti. Qani, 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 ketti. Assalomu alaykum barcha bizni kuzatib turgan vatandoshlar, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, chorva ishqibozlari. Bugun sizlarga Rossiyadan привозной kelgan birinchi qo'l vajillandi ko'rsatamiz. Chorny piostra, krasny piostra. Do'stlar, video davomida yuklanganlargacha ko'rsatamiz. To'g'ridan to'g'ri keldi. Ajoyib bo'g'oz, yetuk bo'g'ozlari. Bu yerda 6 oydan 9 oygacha bo'g'ozlari bor ekan, shu oy kuni yaqinlarigacha bor. Albatta ichidan tilla bo'lsangiz ham bo'ladi, bu tumiga savdo qilib bo'lsangiz ham bo'ladi. Hozir fermer akalarimiz krasny piostralarni optimga olishdi. Yuklash jarayonlarini ko'rsatdik, hozir qolganlari yana olib ketishadi. Mashinada birma-bir yuklab olib ketishyapti. Qora, chorny piostra hali savdosi endi boshlandi bularda. Albatta ulgib qolsalaringiz, bulardan ham olib olasizlar. Optim Rossiyadan kelgan. Hozirda yuklash jarayonlari bo'lmoqda. Bor ekan. Qizlolalar hozirda. Rasulaga priyamoy keldi hozir. Optimga necha sotildi? Optim shu qizillar hammasi sotildi. 30 milliondan. 30 milliondan. Necha oydan necha oygacha bo'g'oz hozir batta? 6 oydan 8 oygacha bo'g'oz. 6 oydan 8 oygacha bo'g'oz. Bu yerda hozir yuklash jarayonlari. Xo'p, jami nechta endi hozir kelgani? 27 ta. 27 ta. Bu parvozasi qanaqa hozir bular? Krasny piostra. Krasny piostra. O'sha 25 ta 30 ta sut beradiganlardan. 30 tadan oshiq sut beradi. 30 tadan oshiq sut beradi. Birinchi qoringa. Birinchi qoringa hammasi. Hammasi. Borib ichidan oling, ular oling, ko'ring. Bo'ldi. Pullaymanatdan. Rasulan bilda bora. Do'stlar, mollarimizni yuklash jarayoni mana hozirda. Ketdi, ketdi, ketdi. Qani, qani, qani. O'zi chiqadi odam, ketdi. Tarafdosh sheriklari, mana bularni qarang mana. Suvrlari. Do'stlar, 30 million so'mdan quyug'i suyug'i optimiga sotildi. Hozir yuklanganini ham ko'rsatdik. Bu ikkinchisi yuklanyapti mashinalarga. Rasul akamiz o'zi priyamoy olib keltiryapti. Mayli, endi birinchi tushganiga hozir hech qancha bo'lgani yo'q-da kelganiga bu. 2 kunda hozir qaytyapti. Hali bularga hali joy ham tug'langani yo'q. 2 kunda optimga ketdi. Rasul aka, jon bundan nechta kelgandi hozir? Krasny piostradan nechta kelgandi? 27 ta kelgan. 27 ta kelgan. Sotildi hammasi. Bittada. Krasny piostralarimiz turibdi. Ha, ular endi. Endi xudo xolasa sotamiz hammasini. Yana bor, Rossiyadan mollarimiz bor, keladi xudo xolasa. Yana kelyapti yo'lda. Ha, do'stlar. Ko'raverasizlar. Birinchi qo'l, shu aytganimiz. Ichidan talab olsa qanchadan bo'ladi endi aka? Tanlab olishgami? Aha, tanlab olish. 28 milliondan 32 milliongacha mol bor deb aytdi. Ha, 28 32 gacha talam olishga mol bor ekan mana. Shu shu. Ha, hammasi to'qol variantdan bular. Tug'ma. Tug'ma to'qoli yoki kuydirilganmi? Yo'q, kuydirilgan. Bular to'qoli. Ha, bular kuydirilgan hammasi. Hammasi chiroyli ekan bunaqa. Mana u yelimlari sovib qolgan, bular yaqinda bular.
Ana bular, mana yetilib qopti. Mana idishlarni qaranglar mana. Yaqin tug'ishga yaqinlar mana. 15 20 gina tug'adigan. Bo'ldi. 7 ta bormi? Yana bitta ajratamiz. Ana hozir yuklashyapti. 7 ta bo'ldi. 7 ekan bo'ldi, ketdi yukladik. 30 million so'm optimiga sotilgani bu. Ketdi. Ketdi, ketdi, u birinchisi chiqsa bo'ldi. Ha, ana chiqib ketdi. Bo'ldi, bo'ldi, chiqdi, chiqdi, qani, qani, qani. Ha, bu chiqib qolsa ham ketaverardi-da. O'rni ham olib keling bo'lmasa aka. 10 ta bitta haydovor, 10 ta. Haydashdan bitta. Bo'ldi, 7 ta bo'ldi. Mana bu ham yaqin ekan tug'ishga. Ishlar sog'lom. Qani, qani. Ha, ketdi, ketdi, ketdi. Qani, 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 ketdi. Bu qo'rqyapti. Tus, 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 tus chiqarma. Davay endi, davay. Bitta vaz chiqmayapti-da. Ular ipga solinmagan uchun hozir ochiq holatda o'sgan. Ip tushmagan ularga. Tus, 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 tus. Uy, buzib yuboraman deyapti-ku. O, ana chiqdi. Ko'tardik. Ana ikkinchi mashina. To'ldi. Do'stlar, mollarimiz mana chiqib ketyapti. Birma-bir. Birinchi mashina ketdi, bu ikkinchi mashina. Do'stlar, qolganlari bu tarafda, narigilari qo'qib tepada turishibdi. Ko'raverasiz, mashina ham zo'r ekan, haqiqatan.
Ajoyib ekan. Kimgaki yana shunaqa up timidan kerak bo'lsa, telefon ashoringlar, Telegram nomerlari, WhatsApp nomerlari, o'sha nomerlarda bor, ekranda qoldirgan nomerlarda telefon qilib yuborasizlar. Mana buni ko'ringlar mana. Bu tarafda hali bu partiya ochilgani yo'q. Ular ham keldi, Chorny Piyostra bular. Do'stlar, Chorny Piyostralarni chiqarmoqdamiz. Hozir birma-bir ko'rsatish uchun haydab shu ochiq maydonga ko'rsataman. Mana. Ha, bularni qaranglar, voy jonivor. 1.6 metr 1.7 chiqadiganlarda mana. Ketdi. Ha, buni ko'ringlar, buni. Ha. Ketdi. Bitta ko'rsatamiz hozir. Ha. Ajoyiblari, zo'rlari, haqiqatan ham havas qiladiganlar bo'lsa, havas qilganlar bo'lsa, mana shunaqa chiroyli mollar boqiy deganlar bo'lsa, bitta ayta like bosib turib, kommentariyada yaxshi fikrlarni yozib qoldiringlar do'stlar mana. Orqa taraflari bilan birma-bir yurg'izib ko'rsatam. Buni ham ajoyib mana, bu ham chiroyli, zo'r bo'lib qopti. Mana bunisi. Bunisi ham xuddi shunaqa. Mana. Yoshlar 2 yoshligi ham 3 yoshligi ham bor ekan orasida, lekin birinchi qoringa emas, birinchi tug'ishiga. Mana. Shu 30 ta sut beradiganlardan. Xudo xolasa buqacha tug'ib bersa, do'stlar, 1 yil talasalar, shuni buqacha tug'ib bersa, yoningizga shuni tekinga qolib ketadi bular. Albatta maslahat beraman, olinglar. Yurishlar bilan kameraga o'zi tushib qolyapti mana. Kel, mana ol deyapti, mana ko'ringlar, mana bunday ham. Bir-biridan gulab, bir-biridan ajoyib. Ha. Ha, bular bu tarafda ko'ryapti. Bir-birlaridan suhbat qilishadi. Mana shu ham haqiqatan suyagi buzuq ekan. Mana. Tam suyagi buzuq ekan. Do'stlar, 28 milliondan 32 million so'mgacha narxlari ekan. Kelib tanlab olishga ham optingi bo'lsa, sal yana arzonroq qilib, yo'lida qilib chiqarib berishadi albatta. Mana. Optrik vazni 500 kg dan yuqori, ya'ni 500 kg dan yuqori ekan shu holatda.